Tishingni og'ritdimi? Tishingni og'ritdimi? Kim og'ritdi? To'kdimi? Piyolani urdimi o'zingga? Tishing og'ridimi? Tishlaring og'ridimi? Ong qilibsan-ku sen. Men qilganim yo'q. Keyin nima qildi? Chayni o'zim ichaman deb. Astaroq gapirsin. Qiladim-ku, keyin, a? Nima gapirasan? Bunani o'zing to'kdim deding. Nima qilgan gapirasan? Qiq qiq qilibsan-ku, shunday qilibsan-ku o'zing. Shuytib to'kib berdimi? Ustingga shunday qilib ber. Dedim, shunday qildimi? Dedimi? Ha. Shunday qildimi? Ehe, nima unday qilding? Nima unday qilding? Men qilmadim. Piyola bilan shunday qildimi? Ha, piyola bilan shunday qilibsan-ku. Berma. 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 Piyola bilan shunday qildingmi? Men piyola bilan qilmadim. Mana O'zing bitding-ku. shang'illamay tur. Mana ustingda ham ho'l qildimi keyin? Bo'ldi, bo'ldi qilib tashladi. To'kib berdimi keyin? Keyin to'kib berdimi? Ha. Shunday to'k. Nima qixi desan-ku sen? Qixi debsan-ku. Sharing ham to'kdi. Voy payo. Voy payo, ustilarigacha ho'l qilibsan. Ha. Keyin shunday qildimi? Ehe, nima unday qildilaring? Men qilmadim. Ana shunday qilsang o'zingcha. Baqirma, o'zingcha meni qizimni aytolmaydi deb o'yladingmi? A? Oy, he, bo'g'dimi shitib, aytmaysan dedimi? Voy, voy, yuragim ushlab qoldimi? Aytmaydi deb o'yladingmi qizimni? Sen shitib men yo'g'imda qiynadingmi? Voy! Keyinchi. Voy, shunday qildimi? Udibman men. Udibman.